bilsang kim yig'laydi to'qson beshinchi bob sarguzashtlarga ishtiyoqmand bo'l oddiy o'qituvchilar sakkiz ming metrlik cho'qqini zabt etmoqdalar tadbirkorlar havo sharlarida uchmoqdalar buvijonlar marafon ishtirokchilariga aylanmoqdalar uy bekalari karate mashg'ulotlariga qatnamoqdalar hayotimiz qanchalar bir xillikda bo'lsa uni rang barang sarguzashtlar bilan boyitish ehtiyoji shunchalar kuchayadi sizning diqqatingizni talab qiladigan majburiyatlaringiz qanchalar mo'l bo'lsa xotirjamligingiz kishanlarini irg'itib tashlash shunchalar muhim ahamiyat kasb etadi yuraklarimiz jasoratli maqsadlar yo'lida ruhlanib ko'klarga ko'tarilsin soat insonning nigohini qoplab olishiga hayotimizning har bir lahzasi mo'jiza va jumboq ekanligini unutishga majbur qilishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak deb yozgandi ingliz adibi wells hayotingizning mo'jiza va jumboqlari bilan chuqur aloqalarni yo'lga qo'yib olish uchun o'zingizda bolalik davringizdagi kabi tavakkalchilik ruhini uyg'otaman deb o'zingizga va'da bering fikringizcha bir maromdagi zerikarli yumushlar bilan to'lgan hayotingizda keskin ijobiy o'zgarish yasaydigan sizga yangi kuch quvvat g'ayrat ishtiyoq ado etadigan o'n ikki mashg'ulot ro'yxatini tuzing va ularning har birini ado etish uchun bir oydan vaqt ajrating bu bir yil ichida hayotingizni butunlay qaytadan ko'rish uchun ajoyib imkoniyatdir